İctimoiy tarmoqlarda tez tibbiy yordam avtomobillarining bir qancha haydovchilari tomonidan chaqiruvga ketayotgan yoki kelayotgan vaqtlarda qoidalarning ayrim talablarini chetlab o'tganliklari va bu maxsus moslamalar orqali qayd etilganligi, ushbu qayd etilgan qoidabuzarlik holati bo'yicha jarimalarni to'lash zaruriyati yuzaga kelayotganligi haqida xabar tarqaldi. Tezlik balasa bu jarimalar kichkina summa emas. Buni to'lamayapmiz deb bizani oyligimiz ham bunga ko'tarmaydi. Mazkur tarqalgan xabarni batafsil o'rganish maqsadida Respublika tez tibbiy yordam markazi rahbarlari hamda yo'l harakati xavfsizligi xizmati mas'ullari ayni vaqtda Toshkent shahar bo'yicha tez tibbiy yordam garajiga tashrif buyurishdi. Ochiq, shaffof, oydin xalqimizga yetkazib berishimiz kerak. Bu noto'g'ri ma'lumot tarqatishi unga ham javobgarlik bor. To'g'rimi? Sizlar qo'rqmanglar, borini gapirib bersanglar bo'ldi. Balki bo'yotgan holat bo'lsa, mana bu yerda Toshkent shahar ma'muriyat bo'lim boshlig'i bor. U savollarga ham javob beramiz. Yuzaga ko'chgan borganman, kasal olib bazaga borganman. Shu kasallikka ketib o'tganimda qizilda o'tganman. Doktor tezroq borishimiz kerak degan. Shu shunga kelganda endi qog'oz. O'sha qog'ozni mana keldi deyapsiz. Shunda jarima to'laganman demoqchisiz-ku? Yo'q, yo'q, keldi. Shuni to'lagin degan qog'oz keldi. Qog'oz keldi sizga. Qog'oz kelgandan keyin sizni qo'lingizga berishdimi, to'lagin? Kim berdi shunda? To'lagin deyishdimi? Ya mana sanga keldi ishtirob deyshti. Videoda chiqdingiz, to'g'rimi? Videoda chiqdim. Polisdagi jarima qarori kimniki? U birovniki edi, kim berib ketdi, nima maqsadda qilindi u narsa? Xabarimiz bo'lmay qoldi, u birdaniga tez-tez bo'lib ketgan narsa. Demak, o'zingizni transport vositangizga, ya'ni o'zingizga nisbatan belgilanmagan belgilanmagan, yo'q, kiyimlarni ishlab kelayotgan bo'lsam, biror marta hali xat hujjat kelmagan qolimda. Respublika tez tibbiy yordam xizmati rahbari aynan Toshkent shahar bo'yicha tez tibbiy yordam avtoparkidagi texnik xodimlar o'z vazifasini haydovchilarga yuklab qo'yganligi ortidan e'tirozlar yuzaga kelganligini ta'kidlab o'tdi. Garajni BD xodimi uni olib, tahlil qilib yopish kerakmi? Kerak. Sizlarni qo'lingizga u kelish kerak emas. Agar sizlar ish mas paytida agar narushenie qilgan bo'lsangiz, unda sizlar javobgarlikka tortilasizlar. İctimoiy tarmoqda tarqalgan videoda qatnashgan haydovchilardan biri holatni quyidagicha izohladi. Bugungi ijtimoiy tarmoqda tarqalgan, ya'ni tez yordam haydovchilarini qo'lida qog'oz bilan ushlagan bo'yicha men nimani aytmoqchiman? To'g'ri, u meni qog'ozim emas edi. Sherigimga kelgan ikkita qog'oz, bittasini menga berdi. Endi syomka qilindi, syomka chiqib ketib qoldi. Biz ZAFga ketayotganda chaqiruv qog'ozi bilan jarima qog'ozini solishtiruv anaqasini, o'sha bir-biriga mos kelishini texnik, ya'ni texnik xodimimiz, bizning ishxonamizda texnik xodimimiz ko'rib chiqishini, shu solishtirishini so'rab qolaman. Toshkent shahar bo'yicha tez tibbiy yordam avtoparkidagi mas'ullar, mexanik va texnik xodimlar vaziyatdan chiqish uchun turli sabablarni keltirishdi. Vaholanki, zalda yig'ilganlar allaqachon haydovchilar e'tirozining asl sababini payqab bo'lishgandi. Kelgan jarimalarni sverka qilib saralab, mana bu asosli ekan, belgilangan tartibda chaqiruv asosida ekan deb ro'yxatni shakllantirib, o'sha ro'yxatni yo'l harakati xavfsizligi xizmatiga taqdim qilish vazifasi kimda? Bizda. Bir savol bo'libdi, mexanik xodim shuni haydovchiga bermasdan o'zi belgilangan tartibda o'sha haydovchi chaqiruvda harakatlangan, chaqiruv asosida harakatlanganligini asoslantirib yo'l harakati xavfsizligi xizmatiga taqdim etsa bo'lardi-ku. Shu narsani mana garaj rahbariyati mana hozirgi mas'ullar ko'rib chiqishdi, mana qaror qabul qilishdi. Shu narsani bo'yicha endi bizani qo'limizga kelmas ekan bu qarorlarda va garajimizdagi shu avtokorxonamizdagi harakat xavfsizlik bo'limida shu narsa bu yoqqa birinchiga zapros berib, o'sha orqali u bu narsa ko'rib chiqilar ekan. Endi bizani qo'limizga tegmas ekan bu narsani ko'rib chiqishdi. Demak, ijtimoiy tarmoqda tarqalgan videodan keyin endi mana avtoparkni harakat xavfsizligi bo'limi, ya'ni texnik xodimlari mas'uliyatga yuklandi, shu mas'uliyatini yuklandi yana. Bu mas'uliyatni oldindan bajarish kerakligichi. Endi unisini bilmadim. Endi bular qilib yurgan ishimiz bizga kerak endi. Respublika tez tibbiy yordam xizmati rahbari asosli jarimalarni bekor qilinishida yo'l harakati xavfsizligi xizmati bilan hech qanday muammolar yo'qligini ham ta'kidlab o'tdi. Ichki ishlar vazirligi yo'l harakati xavfsizligi bosh boshqarmasi mas'ul xodimlari bilan birgalikda keng muhokama qilingan bu masalalar, kameralar orqali fiksatsiya qilingan holatlari agar Toshkent shahar garaji mas'ul xodimlari tomonidan to'g'ri tashkil qilingan deydi. Bu bunday murojaat internetga chiqmagan bo'lardi. Aslida butun respublika bo'yicha hozir tizimli ish olib borilmoqda.
O'rganishlar va kuzatuvlardan xulosa. Toshkent shahar bo'yicha tez tibbiy yordam avtomobillariga oid belgilangan jarimalarni ushbu garajdagi texnik xodim belgilangan tartibda asoslantirilgan ma'lumotlarni yo'l harakati xavfsizligiga taqdim qilish vazifasini o'zi bajarmasdan haydovchilarning zimmasiga yuklaganligi ijtimoiy tarmoqlarda e'tiroz bildirilgan videolarning chiqib ketishiga sabab bo'lganligi ma'lum bo'lmoqda. Vaholanki yo'l harakati xavfsizlik xizmati mas'ullari doimiy ravishda tez tibbiy yordam avtomobillari bo'yicha texnik mas'ullar tomonidan taqdim etilgan asoslantirilgan ma'lumotlarga ko'ra belgilangan jarimalarni qonunchilikka asoslangan holda bartaraf etish choralarini ko'rib kelishgan. Bundan keyin ham shunday davom etadi.